Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz. Savolim o'tgan darslarida birida juma kuni masjid bor joyda qaysidir uzrli sabablarga ko'ra jumaga bora olmagan odam peshin namozini azonsiz va iqomatsiz ado etadi. Agar masjid yo'q joyda, masalan deb keltirgansiz, masalan tog'li joylarda bo'lsa, juma vaqtini o'tkazib, peshin namozini azon chaqirib va iqomat bilan ado qiladi. Chunki azoni joy yo'q, ular jumasi yo'q joylarda, ularning mintaqasida azon aytilmadimi? Modom yo'qda azon aytishimiz shart bo'ladi. Lekin dalillar olib keldik, azarul hay yakfina dedi. Sahoba Abdulloh ibn Mas'ud shunday namoz o'qidilar. O'qib berdilar shogirdlarga, mas'ullarga o'qib berdilar. Aytdiki, hayna yana bu nimani elni yoki bu mintaqani azoni bizga yetarli dedilar. Ularda o'zi mutlaqo masjid yo'qda, juma masjidi yo'q. Ular shuning uchun aytadi. Faqat nima dedik? Qarasinlar, odatda soat 1 da juma aytilsa, biroz o'tkazib, juma o'qilib bo'ldi degan tushunchaga kelganlardan keyingina azon aytsin dedik. Endi savolim shundan iboratki, o'sha joy masjidi yo'q joylarga kirish uchun qaysi joylar kiradi? O'zi qancha masofada masjid yaqin bo'lish kerak yoki uzoq bo'lish kerak? Yo'q, unda qaysi masofa demaydi. Juma masjidi bo'lmagan joylar, demak ular nima qiladi? Azon aytadi. Juma masjidi yo'q joylar bor-ku. Tushunarlimi? Ular misol uchun bir o'zi masjid bo'lishi ham shart. Jamoat qilyapti. Demak ularni, masalan, bizning qishloqda mana juma masjidi yo'q. Ular nima qiladi? Qaysi bir uzr bilan takrorlaymiz. Uzr bilan bora olmadi. Keyin o'zlari uchun azon aytadi. O'zlari uchun, o'sha jamoat uchun azon aytadi. Bunda qaysi masofa deyilmaydi. Juma masjidi yo'q joylar. Masjidi, masalan, biza bir Qoraqalpog'istonda ishlayman. O'sha yerda bir eng yaqin masjid 70 km masofada joylashgan. O'sha masjid yo'q joyga azon aytishingiz shart bo'ladi bu yerda. Azon aytib, so'zsiz azon aytadi. Kim yana takrorlaymiz, masofa nimani qo'ying, 70 kilometrni qo'ying, mana shu Hasan imom atrofidamiz, chiqa olmadik, nimadir bo'ldi, yotib qoldik yoki Alloh asrasin hushdan ketib qoldik yoki bemor bo'lib qoldik, betob bo'lib qoldik, turamiz. O'sha bizi Hasan imomimizni ozoni odatda aytilganligi uchun o'sha ozonda borligini e'tibor qilib namozimizni o'qiveramiz.